Bunda ham qisman shikoyat bor. Taylari maydaroq kelib qolyapti. Shunaqa gaplar bor-a? Bismillahirrohmanirrohim. Alloh xayrli qilsin, barakotli qilsin. Savdolarga Alloh avvalo o'zi rozi bo'ladigan barakotlarni nasib qilsin. Mana. Zo'r mana so'qa fruktalar. Kimniki bu do'kon? Meniki deyapsiz, ismingizni aytib o'ring. Rustam Nazarovniki. Rustam Nazarov. Qani sotuvchi, o'zingizmi? Alloh savdolaringiz mana. Chiroyli polkalar mana. Bozorim bersin. Mana savdo zo'r, hamma mana asosiy O'zbekiston tovarlarim bu. O'zbekiston, yana qaysi davlatniki? Bu hozircha aslida O'zbekistonniki. O'zbek mana. Qanday xursand bo'ladi inson mana. Mana, ko'ringlar, maza, men faxrlanaman. Nimaga? O'zbek brendi, o'zbek mahsuloti shunaqa rastalarda chiroyli tursa qaranglar mana. Chiroyli mana. Juda ham qadoqlar, hamma narsaga e'tibor beraylik mana. O'zbek mahsuloti mana turyapti. Shuning uchun nima qilamiz? Sifatga, qadoqqa urg'u qaratamiz. O'zbek brendini yana ham yuqoriga olib chiqamiz. Sizda yo'q. Ha, bo'ldi, yo'q bo'lsa yo'q. Lekin 12 ta suqa frukt akamiz, So'xtan aka bitta ikkitalar tagiroq maydaroq chiqyapti. Shunga ham aytib o'ting degancha aytyapman. Shunga qattiq qaraymiz, tayyor bir xil qilib eksport qilamiz. Savdolarga Alloh baraka bersin akalar. Charchamanglar, zo'r.